Homilador bo'lgan ekanlar, qachonlardir. Men bilmayman qachon. Ishonasizmi? Bachadon naylarida homila turibdi. Tasavvur qilasizmi? Vaholanki bemor menga kelgan Dildor opa, men hech ham homilador bo'lmaganman. 3 yildan beri bola yo'q deb kelganlar. O'sha yerda hayronmiz, men tushunmadim. Voy, hayzim tugagan edi-yu deyapman-da o'zimga o'zim. Homilani oldik. Ishonasizmi, homiladorlik bo'lganda, bachadon naylarida qolganda o'smagan. Lekin bu homila necha haftalik, necha oylik yoki necha yilligini men bilmayman. Menga qorong'u. Oldik, bosh qildik, trubani tozaladik. Ishonasiz, shunaqa yopishib kelgan, endi umidchi bilan zarur chetyaptilar. Dildora bu yerda kamida 3-4 oylik kamida deyaptilar. Ochdik, bosh qildik, men ham ko'rdim va shu fikrlarga qo'shildim. Haqiqatan bu yerda yangi homila emas, yopishib ketgan. Sekin-sekin ajratishni o'ziga yarim soat vaqt ketdi. Ishonasiz, nimaga? Chunki maqsadimiz trubani saqlab qolish edi. O'zi homila yo'q, ikkinchi trubani ochganmiz. Bizga sog'lom truba kerak, bachadon naylari. Bular farzandli bo'lish uchun. Ochdik, tozaladik, yana hidrotubatsiya qildim, yuvardik bu yoqdan. Bachadon naylar o'tkazuvchanligi tiklandi. Eng qizig'i, operatsiyadan keyin shunday eshikdan, operatsiyondan chiqqaningizdan keyin palataga borasiz, bizda klinikada palatani oldida oila a'zolari kutib turadi. Shunday tushsam, turmush o'rtoqlari nima deyishni bilmayman de. Keyin aytdim, baraka topkurlar, ayolingiz homilador bo'lgan ekanlar, qachonlardir. Men bilmayman qachon. Bachadon naylarida bo'lgan, homila o'smay turib qolgan, bachadon naylarining funksiyasini buzilgan. O'shaning uchun ham sizlarda yana keyingi homiladorlik bo'lmayotgan ekan desam, men xursand bo'lingmi, xafa bo'lingmi Dildor opa deyaptilar. Xursand bo'ling, homiladorlik bo'libdi. Ikkinchi tarafdan, конечно, operatsiya stoliga yotish oson emas. Lekin biz oldimizga qo'ygan vazifani bajardik. Nimaga homiladorlik bo'lmayotganini topdik. Bepushtlikni sababini interoperatsionni aniqladik. Bemorim ketdilar, hammasi yaxshi, yoshlar xursand. Dildor opa duo qiling. Uzoqqa ketayotgan bemorlarimiz har doim aytishadi, Dildor opa duo qiling, mehnatlaringizga rozi bo'ling, shunda hamma charchoqlaringiz chiqib ketadi. Men aytdim, qachon rozi bo'laman sizlar homilador bo'lib, menga o'sha Tojikistondan mana Dildor opa biz uzidiga tushdik. Homila bor ekan desanglar, eng quvontiradigan narsa mana shu dedim. 3 oydan keyin kelib turibdi-da SMS. Telegramdan test HGC va homiladorman degan matkani o'zida qog'oz. 2 yil bo'lgan bo'lsa, bu oila уже farzandli bo'lib ketdi. Juda ham xursand. Orada yozib turishadi. Undan keyin yana hali Tojikistondan qancha odam keldi, hammaligi xursand. 90% dan ko'p natija qilyapmiz. Allohga behisob shukr sabab chiqganiga. Agar sizda bepushtlik bo'lsa-yu, hech qanaqa bir davo chorasi yo'q deysa, siz umidsizlikka tushmang. Alloh sababchi qilsa beradi. Biz sababchi bo'lsak, faqat xursand bo'lamiz.